Assalomu alaykum, hurmatli 2-kurs talabalari. Mana sizlar bilan diskurs tahlil fanidan navbatdagi darsimizga keldik. Demak, bugungi o'tadigan darsimiz sizlar bilan form and functions mavzusi. Demak, bu yerda biz asosiy bilishimiz kerak bo'lgan jihat, demak, diskursda berilgan o'sha gaplarning o'ziga yarasha, demak, strukturasi, ulardagi shakl va vazifalarini, demak, qisqacha bilan ko'rib chiqamiz. Dastlab o'sha demak mavzuni boshlashda men e'tiborga olish kerak bo'lgan bitta misol bilan boshlamoqchiman. Demak, e'tibor qaratamiz. The famous British comedy duo Eric Morecambe and Ernie Wise started one of their shows in 1973 with the following dialogue. 1973 yilda mashhur o'sha britaniyalik komik ustalari Eric Morecambe hamda Ernie Wise'lar o'sha gaplarini, o'sha dialogini ajoyib so'zlar bilan boshlagan va ushbu boshlangan so'z lingvistlarni, demak, anchagina savolga tutib qo'ygan. Demak, ushbu dialogda mana tarixiy dialogni ko'rib chiqamiz. Tell them about the show. Demak, Ernie aytayapti. Tell them about the show. Endi Eric demak audience-ga qarab, have we got a show for you tonight, folks? Have we got a show for you tonight, folks? Have we got a show for you? Have we got a show for you? Aside to Ernie, in the Ernie-ga qarab, have we got a show for them? Demak, ushbu dialogda Eric demak gapirgan 3 gapni o'zi struktura jihatidan, demak, bir xil ko'rinishga ega. Lekin buning, demak, vazifasi endi bir-biridan butkul farq qiladi. This short dialogue raises a number of problems for anyone wishing to do a linguistic analysis of it. Not least is the question of why it is funny. The audience laughed at Eric's question to Ernie. Demak, ushbu dialog bugungi kunda o'sha bir qancha lingvistik tahlillar qilmoqchi bo'lgan insonlar uchun muammo bo'ldi. Sababi, demak, bu boshida, demak, savol kulgili tuyuldi. Most people would agree that it is funny because Eric is playing with a grammatical structure that seems to be ambiguous. Demak, u grammatik strukturadan shunaqangi yaxshi foydalandiki, demak, endi uning o'sha ishlatgan grammatik strukturasi diskursda yangi, demak, yo'nalishni ochib berdi. Ya'ni bunda struktura bir xil bo'lgani bilan endi intonatsiya gapni, demak, vazifasini o'zgartirib yuboryapti. Demak, endi bu gapga qaraydigan bo'lsak, have we got a show for you? Have we got a show for you? Has an inverted verb in a subject yet. Demak, biz bilamiz, o'sha ingliz tilida inversiya uchrashini ko'rganmiz va ushbu inversiyaga uchrash, ya'ni bu yerda o'sha fe'l hamda gapning egasi struktura so'roq shaklda bo'lgani bilan, lekin bu endi qisqayajon gapni beryapti. Inversion of the verb and its subjects happens only under restricted conditions in English. The most typical circumstances in which it happens is when questions are being asked, but it also happens in exclamations. Demak, bu turdagi gap hozirga aytganimizda savol, ya'ni so'roq gaplarda uchraydi, lekin juda ham kam uchraydi va bu holat o'sha ko'proq qisqayajon gaplarda ishlatganimizda ishlatgan. So Eric's repeated grammatical form clearly undergoes a change in how it's interpreted by the audience. Between its second and its third two occurrences clearly has a function of an exclamation telling the audience something, not asking anything. Endi ushbu berilgan so'roq gaplar, Eric tomonidan berilgan so'roq gaplar shakl jihatidan o'sha auditoriyadan to'g'ri qabul qilindi. Ya'ni qanday? Endi u savol sifatida qabul qilmadi auditoriya u ikkita gap. Demak, ular, demak, qisqayajon gap sifatida, ya'ni qisqayajon vazifasini bajarayotgan gap sifatida, demak, qabul qildi va ular bizdan hech qanaqangi savol so'ramayapti degan ma'noda, demak, bu o'zidan, demak, vazifani ko'rsatib berdi. Xo'sh, endi buni, demak, yaxshiroq tushuntiradigan bo'lsak, bizda, demak, chizma berilgan jadval bor mana.
Introduction, Linguistic Form and Function. Demek şu bunu oddiy gina chizmalarda ham ko'rsatyapti. Endi shakl va vazifa haqida gaplashganimizda lingvistikada ko'proq ikkita narsa tushuniladi. Bularning bittasi demak transactional, ikkinchisi interactional view. Ya'ni transactional ham interactional bu o'z navbatida o'zini ma'nosida ishlatiluvchi struktura. Interactional endi vazifaviylik, ya'ni boshqa bitta gap strukturasini boshqa vazifani bajarishni ko'rishimiz mumkin. A useful distinction in grammar is that a form and a function, grammatical form is concerned with the description of linguistic units in terms of what they are, and grammatical function is concerned with the description of what these linguistic units do. Demak, shakl va vazifa haqida gaplashganimizda grammatikada biz bilamiz, o'sha shakl bu ularning demak nima ekanligi, grammatik vazifa esa ularning demak qanday qilib tasvirlanishi kerak ekanligi haqida ko'proq fikr yuritsak bo'ladi. Ya'ni o'sha ularning vazifasi nimalardan iborat ekanligini ko'rishimiz mumkin. Note that we have capital letters at the beginning of function labels. Ya'ni misol uchun oddigina bitta gapni oladigan bo'lsak, har doim gaplarimiz katta harflardan bilan boshlanadi. Demak, bu ham o'sha grammatikaning bir funksiyasi sifatida qarashimiz mumkin. Understanding the way that the form and functions relate to one another has important implications for the text production and comprehension and enables students to more accurately discuss how grammatical structure relates to the meaning. Demak, endi shakl va vazifani birga tushunish uchun bular demak o'z navbatida bir-biri bilan o'zaro bog'liq va tekstni demak tashkil qilishda va uni tushunishda demak ko'proq rol o'ynar ekan. Endi buni bitta jadval bilan ham ko'rishimiz mumkin. Demak, form and function. Here are linguistic units relevant to the form and function level. Note that we use capital letters at the beginning of the function labels. Demak, endi vazifaviylikga bog'liq bo'lgan so'zlarni biz katta harflar bilan ajratdik. Misol uchun formni o'zini uchta ko'rinishiga keltirgan bo'lsak, bular word classes, phrases and clauses. Word classes bu navbatda leksika, ya'ni so'zni tushunishimiz mumkin. Demak, bular so'z turkumlariga bo'linib ketadi o'z navbatda. Phrases endi bular ot frazalar sifat bilan bog'liq yoki ravish yoki predlogli frazalar nazarda tutishimiz mumkin. Endi clause deganda albatta gap turlari, bosh gap, ergash gap va hokazolarni demak tushunishimiz mumkin. Endi uni vazifaviy nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, ushbu sanab o'tgan mana shu shaklimizning uchta ko'rinishi o'z vazifasiga ko'ra quyidagilarga bo'linadi. Misol uchun ega, kesim, demak to'ldiruvchi, hol yoki demak shuningdek complement modifier. Demak kesim, to'ldiruvchi bularning hammasini demak vazifaviylik deb olib qarasak bo'ladi. It may be useful to revisit the relevant pages on the word classes, phrases, useful and functions labels if you need to. Albatta, demak, endi misol bilan ko'ramiz. Let's see how form and function operates in language. Consider the following two sentences. Demak, endi buni gap misolida tahlil qiladigan bo'lsak, misol uchun grammatikada oddiy gapning demak o'ziga yarasha vazifasini ko'rishimiz mumkin. Birinchi, demak, misolga qarang. The boy kissed the girl. Endi ikkinchi gapda the girl kisses the boy. In sentence 1, the boy is doing the kissing, meaning it's the subject. Whereas, in the boy is being kissed by, meaning it's the object. Demak, birinchi gapda boy gapning egasi bo'layotgan bo'lsa, ikkinchi gapda gapning kesim bo'ladi. Bu o'z navbatida misol uchun so'z turkumi holatini saqlab qolyapti, ya'ni the boy, ya'ni bu ot ko'rinishiga, ya'ni word classes turiga kiryapti shakl jihatdan, lekin vazifaviylik jihatdan bir endi ikkita gapda ikki xil vazifani bajaryapti. We can use the table show the form and function interface more clearly. Demak, uni mana bu oddiygina jadvaldan uni qanday vazifada kelayotganligini, ya'ni shakl jihatdan qanday ekanligini va vazifaviy jihatdan qanday ekanligini demak ko'rishimiz mumkin. Misol uchun formga biz misol keltirdik, 3 ta shaklga kiradi dedik form. Bular word classes, demak, misol qilishimiz mumkin yoki phrases yoki clauses dedik. Demak, formda bu main clause bo'lyapti. Kattaroq shaklda oladigan bo'lsak, endi buni frazalarga ajratadigan bo'lsak, the boy bitta noun phrase bo'lyapti. Noun phrase, the girl yana bitta noun phrase bo'lyapti, ya'ni ot fraza bo'lyapti. Demak, bularni endi so'z turkumlariga ajratadigan bo'lsak,
aniqlovchi, ot, fe'l, yana aniqlovchi, yana ot. Bu shakl jihatidan tahlil qildik. Endi uni, demak, vazifaviy jihatdan tahlil qiladigan bo'lsak, ya'ni function, funksiyasini ko'radigan bo'lsak, ega, demak, kesim va to'ldiruvchiga ajratdik. Mana shunday form and function, ya'ni grammatikada shakl va vazifa xuddi shunday tahlil qilinishi mumkin. Endi navbatdagi misollarni ko'rishimiz mumkin. In summary, the function labels of subject, object and adverbial can be filled by various different forms as indicated in the table. Mana endi xulosa qiladigan bo'lsak, ko'rib turgan mana shu funksiyalar bular o'z navbatida misollar bilan berilyapti. Misol uchun ega vazifasini, demak, ega vazifasini quyidagi shakllar bajarishi mumkin. Demak, bular ko'rinib turibdi: ot, olmosh va noun phrase, ya'ni otli frazalar. To'ldiruvchi vazifasini, demak, qaysi, demak, shakl bajarishi mumkin? Demak, buni ko'rishimiz mumkin: ot, olmosh va ot fraza. Endi hol vazifasini qaysi shakl, demak, bajarishi mumkin? Ko'rib turganingizdek, ravish, ravish fraza, predlogli fraza, otli fraza va subordinate clause deyapti, ya'ni ergashgan. Bularga mana oddiygina qisqacha misollar bilan keltirilgan. Shulardan ikkitasini ko'ramiz. Demak, ega vazifasida kelgan shaklni ko'rishimiz mumkin. Sylvia loves donuts. Sylvia loves donuts. Demak, bu yerda Sylvia proper noun hisoblanadi, ya'ni otning atoqli ot turiga kiradi va uning vazifasi bu yerda ega vazifasini bajaryapti. Endi adverbial vazifada bajaruvchi shakllarni ko'radigan bo'lsak, misol uchun when they had eaten, the elephants continued on their way. Endi shaklning, demak, clausal shaklini ko'radigan bo'lsak, formni. Bunda, demak, ergashga bu yerda, demak, hol, ya'ni payt holi vazifasini bajaryapti. You may think of the other forms that can function as a subject and an object. Demak, yana boshqa turdagi shakllarni siz demak, ega yoki to'ldiruvchi sifatida ham vazifa bajarganini ko'rishingiz mumkin ekan. Endi sizga qisqacha, demak, savol qo'llamoqchiman. Demak, bu yerda sizni hozirgi ko'rib turgan, demak, misollarimizdan siz bemalol taxmin qilishingiz mumkin. Endi identify the function of the highlighted words in the following sentences. Quyidagi berilgan, demak, vazifalarni topishimiz kerak. Misol uchun, misolda beryapti: Satsumas are my favorite fruit. Satsuma mening sevimli, demak, mevam. Endi bu vazifa jihatidan, demak, satsuma bu qaysi shaklga kiradi? Bu albatta word classes, ya'ni ot shakliga kiradi va endi uning qaysi vazifada kelayotganligini siz aniqlashingiz mumkin. Demak, bu o'z navbatida subject. Demak, ega vazifasida kelyapti. Demak, ko'rib turganingizdek, bu albatta ega vazifasi kelyapti. Endi ikkinchi misolimizga qaraydigan bo'lsak, she was a really good friend. She was a really good friend. Endi bu yerda alohida ajratilgan qismi really good so'zi. Endi bu shakl jihatidan, demak, kuchaytiruvchi yuklamali sifat va endi vazifaviy jihat. As a modifier. Endi buni, demak, ko'rishimiz mumkin, albatta modifier, ya'ni hol vazifasini bajaryapti, ya'ni kuchaytiruvchi yuklama. Endi ikkinchi misolga qaraydigan bo'lsak, uchinchi misolimizda it used to be expensive, so expensive there. Endi bu yerda biz, demak, vazifa berilyapti, endi buni shaklini topishimiz kerak. Boya shaklini berilganda, endi vazifasini topdik, endi buni, demak, vazifasini beryapti, biz shaklini topishimiz kerak. Bu yerda bu kesim vazifasini bajaryapti. Endi buni shaklini qanday aniqlashimiz mumkin? Noun phrase, preposition phrase, adjective phrase, verb, clause, adverb phrase. Demak, bu qaysi biriga kirish mumkin? Demak, bu o'z navbatida adverb phrase, is it? Close. Close ga kiradi. Demak, bu o'sha shakl jihatidan close bir asosiy bo'lak sifatida keladi. Xo'sh, endi ikkinchi gapga misol qo'yadigan bo'lsak, we were so happy that day. Bu yerda z day ni alohida ko'rsatyapti va bu yerda zetda o'sha hol vazifasini bajaryapti, payt holi vazifasini va endi u qanday shaklda ekanligini biz topishimiz kerak.
Adverb phrase. Adverb phrase. Demek ravishli fraza. Aslında bu noun phrase gibi misol bo'lyapti. Yani bu otli fraza. Yani bir yerda ot. Yani they sözü agar so'roq beradigan bo'lsak, o'z navbatida what, yani nima degan so'roqqa javob bo'ladi. Mana sizlar bilan demak qisqacha ko'rib chiqdik. Endi hozir bizda yana boshqa misollarimiz bor, ularni ham navbati bilan ko'rib chiqamiz. Xo'sh. Endi sizda mana 3 ta gap berilyapti, misol uchun 4 ta gap berilyapti. Endi siz tanlashingiz mumkin. Demak, sizga variant beryapti, misol uchun birinchi gapda Did I make a fool of myself? Demek sizga variant beryapti. Bu savol mı yoki exclamation mı? Qisqa hajon gapmi yoki savol gapmi? Demek sizga savol beryapti. Siz tanlaysiz. Yoki mana bu yerda you don't love me. Bu yerda savol mı yoki statement? Bu yerda direkt gapmi? Yoki misol uchun you eat it. Bu statement mi yoki comment mi? Yani buyruq gapmi yoki oddiy gapmi? Yoki misol uchun switch the light on. Comment mi yoki question mi? Demek bunu siz hozir o'zingiz aniqlashingiz mumkin. Did I make a fool of myself? Bu savol mı yoki qisqa hajon gapmi? Question. Kimdir question deyapti, kimdir exclamation deyapti. Demek bir yerda endi e'tiborimiz kim uchun question, kim uchun exclamation? Endi ikkinchi gapga e'tibor qaratadigan bo'lsak-chi? You don't love me. Statement. Xo'sh, endi uchinchi gapga e'tibor qaratamiz. You eat it. Comment. Also statement. Uchinchi gapchi? Comment. Deb topdi. Endi e'tibor berishimiz kerak bo'lgan jihati biz aytdik boya. O'sha britaniyalik komediyachilar, ya'ni komik aktyorlar dialogida e'tiborga olish kerak bo'lgan jihat savoldan foydalandi, lekin ularning bergan demak, gapirgan gapi savol bo'lsa-da, lekin nima orqali uni vazifasi o'zgarib ketdi? Intonatsiya. Inversiya. Demak, endi siz mana bu gaplarni siz yoki question yoki exclamation deb birini tanlay olmaysiz. Bu question ham bo'lishi mumkin, exclamation ham bo'lishi mumkin. Endi nimaga bog'liq bo'ladi? Albatta intonatsiyaga bog'liq bo'ladi. Misol uchun Did I make a fool of myself? Demak, intonatsiyaga agar ohang ko'tariladigan bo'lsa, bu sifatida savol shaklini ketadi. It will be question, yes. Endi qarang. Did I make a fool of myself? Demak, bu yerda exclamationni, ya'ni intonatsiya orqali ifodalayapti. Yoki ikkinchi gapda you don't love me. You don't love me. Bu oddiy ko'rinishdagi gap bo'lyapti. Endi qarang. You don't love me. Endi bu yerda so'roq gap intonatsiyasi ketayotganligi uchun endi bu o'z navbatida question vazifasini bajaryapti. Endi uchinchi gap qarayotgan bo'lsak, you eat it. Ya'ni you dan keyin biz vergul qo'yamiz. You eat it. Ya'ni bu yerda bu gapimiz comment, ya'ni buyruq gap bo'lyapti. Endi agar buni statement qilish uchun biz oddiy o'qishimiz, ya'ni intonatsiya oddiy bo'ladi. You eat it. You eat it. Ya'ni you dan keyin biz vergul qo'ymaymiz, ya'ni uni alohida ajratmaymiz va bu o'z navbatida oddiy gap bo'ladi. Sen uni Endi 4-chi gapda, misol uchun switch the light on. Switch the light on desak, bu buyruq gap tushuniladi. Switch the light on. Switch the light on, it is comment. Buyruq gap. Agar uni savolga aylantirmoqchi bo'lsangiz, switch the light on. Switch the light on. Demak, bu o'z navbatida intonatsiyaga bog'liq bo'ladi va oddiy o'sha berilgan gap intonatsiya orqali vazifasi o'zgarib ketyapti. Endi mana bu yerda sizga 3 ta gap berilyapti. 3 ta gap berilyapti. Demak, mana 3 ta gapda berilgan 3 ta berilgan gapda qora harfda ajratilgan so'zning vazifasini topishimiz kerak. Shakl bir xil, lekin uning vazifasida farq qilyapti. Shakl bir xil, lekin vazifasida farq qilyapti. Misol uchun, birinchi gapga e'tibor beradigan bo'lsak, The world's big cats are all endangered. Birinchi gapda ishlatilgan cat so'zi bilan ikkinchi gap va uchinchi gapda ishlatilgan so'zning farqi nimada? Shakl bir xil, lekin vazifasida farq qilyapti. Yoki ikkinchi gapda cat is an animal. Yoki uchinchi gapda cat is an animal that was scared symbol, sacred symbol of ancient Egyptian. Ana uchta gapda
bir xil so'z ishlatilyapti, lekin ularning vazifasi jihatdan bir-biridan farq qiladi. Birinchi gapdagi ishlatilgan cat so'zi bu umumiy, ya'ni mushuksimonlar oilasini nazarda tutyapti. Ya'ni bunda biz butun bir mushuksimonlar oilasini sherlar, yo'lbarslar yoki o'sha mushuklarni. Endi ikkinchi gap. Cat is an animal. Ya'ni bu yerda cat ishlatilayotgan cat bu oddiy hayvon nomi sifatida ishlatilyapti. Endi uchinchi gapda. Ega bo'lib ketadimi? Endi uchinchi gapga e'tibor berdan bo'lsak, cat is an animal that was sacred symbol of ancient Egyptian. Endi uchinchi gapdagi cat bu hayvon emas. Endi bu haykal ma'nosi tushunilyapti. Ya'ni simbol vazifasi. Haykal ma'nosi tushunilyapti. Demak, uchta gapdagi ishlatilgan cat so'zi simbol vazifasi. Haykal bir xil bo'lgani bilan, demak, vazifasida farq qilyapti. Endi mana bu yerda qisqacha izoh bergan, demak, o'sha form and function jihatdan qisqacha izoh berilyapti. Ularni ko'rishimiz mumkin. Form here means things like morphemes, words, phrases, or other syntactic structures, the subject position of sentence, the subject position of a sentence. Function means meaning or communicative purpose a form carries out. Endi bu yerda biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan alohida jihat, form deganda demak albatta so'zlar, frazalar yoki boshqa syntactic strukturalarni nazarda tutishimiz mumkin. Endi function deganda albatta o'sha nazarda tutilgan shakl turlarining qiladigan ishlari, ya'ni biz uchun shu gapda bajaradigan vazifalarni nazarda tutishimiz mumkin. Ularda demak maqsadi, vazifasi nimalardan iboratligini ko'rishimiz mumkin. Endi misol uchun mana bu yerda uchta gap berilyapti. Ushbu uchta gapda bir xil coffee spilled degan so'z ishlatilyapti. Qarang, gap ishlatyapti. The coffee spilled, the coffee spilled, the coffee spilled. Uchta gapda ham bir xil gap ishlatilyapti. Lekin bu yerda keyingi gap qismidagi shakl o'zgaryapti. Qarang. Va mana shu shaklni, demak, natijasida mana bu birinchi bosh gap, mana birinchi bosh gap o'z-o'zidan ma'nosi o'zgaryapti. Misol uchun, the coffee spilled, go get a mop deyapti. The coffee spilled, go get a mop. Demak, bu yerda mana bu coffee so'zi qanday coffee so'zi, qanday coffee tushunilyapti? Demak, mop bu nima degani? Bu o'sha ishlatiladigan, demak, biror narsani artish uchun ishlatiladigan, demak, material. Va bu yerda kofe suyuqlik ma'nosi tushunilyapti. Ya'ni biz ichadigan suyuqlik, kofe ma'nosi, ichimlik kofesi tushunilyapti. Ikkinchi gapga e'tibor beradigan bo'lsak, the coffee spilled, go get a broom. Go get a broom. Endi bu yerda broom supurgi ma'nosi, supurgi degani. Ikkinchi gapdagi kofe endi bu o'sha kofening quruq materiali tushunilyapti. Ya'ni quruq kofe tushunilyapti. Endi uchinchi gapga e'tibor beramiz. The coffee spilled, stack it again. Stack it again. Endi uchinchi gapdagi coffee bu o'sha coffee shoxshabbasi yoki coffee daraxti nazarda tutilyapti. Yana bir stack it again degani, yana qaytadan o'sha bog'lab qo'y degan ma'noda. Demak, mana ko'ryapmiz, o'sha diskursda, ya'ni tekstda ishlatilgan gaplarda albatta form and function, ya'ni shakl va vazifa juda ham muhim rol o'ynaydi va buni ham siz alohida bitta ko'rinish sifatida o'sha berilgan tekstda ishlatilgan gaplarda, demak, tahlil qilishingiz mumkin. Xo'sh, endi ushbu mavzuni siz internet orqali shu Moodle platformasida berilgan savollar bor. O'sha savollarga javob yozgan holda siz o'z fikringizni, demak, bildirishingiz mumkin. Demak, bugungi mavzu yuzasidan, mana shu form and function mavzusi yuzasidan savollaringiz bo'lsa, bemalol berishlaringiz mumkin. Demak, agar savollar bo'lmasa, ushbu hozirgi, demak, Zoom darsimizda, demak, yozilgan variantini men kanal YouTube kanalimga joylayman va havolani shu Telegram grupa orqali, demak, share qilaman sizlarga. Va undan tashqari Moodle platformasida har bir berilgan darsda
video explanation kısmında o'tilgan o'sha Zoom darslarini demak havolasi berib boriladi va tushunmagan joylaringizni ana o'sha demak darslarni kuzatgan holda demak bemalol tushunib olishingiz mumkin. Savollar bo'lmasa, demak bugungi darsimiz tamom. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Thank you, teacher.